Xo'sh, akalar davom etamiz. Voy, bekor o'tirmanglar, tilakchani bo'lsanglar. Qo'y qo'zini ko'rsatdikmi? Ko'rsatdik. Molni ko'rsatdikmi? Ko'rsatdik. Ana endi nimani ko'rsatamiz? Yem, hashaklarni ko'rsatib ketamiz bahonada. Ketdik akalar. Mana buni akam Lalimniki ukajon debdir. Endi oz qolgan ekan. O'zi bir shu yerda 20 ta 25 ta chiqsa, uyda yana 25 ta 30 ta qoldi ukajon. Ko'p qolmadi dilla. 27 ming so'mdan Lalimniki. Ana suvniki bor ekan akalar, 25 ming so'mdan unisi. Aka sizdanmi? Assalomu alaykum. Sizdanmi bular? Yo'q. Charchamadingizmi? 25 mingdan ekan bunisi. Akalar press. 70 aka? Ha, 70lik. Standart. Aka, barakasini bersin, charchamanglar. Chang'aroq kimdan? Assalomu alaykum aka. O'zingiz ko'rsatmayman. Tinchmisiz? Nech puldan qildimmi, nima bo'lyapti? 1,5 ming so'm. Kilasigami? Kilasiga. Ana bunaqachi rasibnochi mashinada? Mashinada mana bu. Ha, sizniki kilaga faqat. Bizniki kilaga. Qayerdadiriz? Samtonda. Hamid Olimjon Toqchiqda ekan. Bir mashina olamasang olib beraverasiz? Ha, olib beraveramiz. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Kelishaveramizmi yog'ini? Ha, kelishaveramiz. Nomer ayting. Lekin sizniki paxta emas ekan lekin. Yo'q. Chigitli, paxta. Chigitli. Yo'q, ana paxtasi ko'p bo'ladi bir xilini. O'shasini aytyapman akam. 90-chilik? 99. 99. 582. 582 17 17-12. Taroziga 1,5 dan. Yana ham kelishamiz. Dastlabkasi bormi ko'proq bo'lsa? bor. Ko'proq bo'lsa akalar dastlabga qilib beradi. Aka, salomat bo'ling. Charchamang. Voy, Bida Press kimdan Bida Press? Assalomu alaykum. Ana mashhur bu kitlar, internet hamma yoqda assalomu alaykum. Bida Press bor deb. Mana akalar. Standartmi aka 70likmi bu? 80. 80-90 mi? Ay, 70 dan sal bo'lsa katta bo'lsa kerak. 70-80 da. 45 ming. 45 ming so'm. Akalar 60 mingdan deganlar, 45 ming so'm ekan. Ana sizga Bida Press. Aka bu nechinchi o'rimdiki? Birdiki yo'q, birdiki bo'lmaydi. Chunki birdiki turmaydi-ku. Ikkiniki nechta bor? Bor ustida. Tirikligimizniki, shuniki. Qayerdansiz? Qayerdan? To'shni adres ayting. Sherdan. Akalar Jizzaxda o'zidan dastlabkasini qilib berasizmi? Maqsad shu. Manzil so'raganimizga. Dastlabki qilib beriladi. 45 mingdan kelishtiramizmi? Ko'proq bo'lsa kelishtiramiz. 70, 75, nari beri. 80 ham chiqadi ichida. Qiziqqanlar Bida Press. Telefon qilib gaplashib savdoni qilaverasizlar. Ko'proq bo'lsalar ham baribir dastlabkasini ham pulni ham kelishtiradilar ekan. Shunaqa? Ayting nomer. 93 307 72 80. Telefon qilasizlar. Tushunmasalaring Telegramda yozasizlar. Aka, salomat bo'ling. Ana sizga akalar. Assalomu alaykum. Qora aka sizdanmi? Charchamadingiz, tinchmisiz? Ko'rsatamaylim? Ha, Nechi pul bu? 1,5 million so'm so'rayapsiz. Qanday bosilgan bu? yaxshi, normal bosilgan. Bosilgan bir kuvroy savdo qilsa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Qayerda adresiz? Qahramonda. 1,5 million kelishamiz. Ana. Ayting nomer. Nomer ayting. 97 328 328 15 15 91 91. Akalar, paxtaliski deb bo'lsa telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Xo'p, qaranglar. Hozir akajonim bir minut. Assalomu alaykum akam. Nimaniki bu? Sholinikimi? Nechi bu razmeri? 80 plus 90 gacha. 90 ham chiqadi arada, 80 ham chiqadi. Endi apparat ulgurib bir bosdan nagruska bo'lib qoladi. Nechta bu? Nechta bo'lsa? Tirikchiligingizdanmi? Shundanmi? Tirikchilik shundan. Adresingiz qayerda? Ravot, Jizzax, Ravotli akalarni presslari bular akalar. Nechta so'raysiz, farqi yo'q, qizig'i yo'q, qilib beradilar. Ish puldan 17 mingdan kelishtirsa kerak, ko'proq olganga. Bir mashin bo'lsa 16 beramiz. Bir mashin bo'lsa 16. Dastlabkasi bor. Qayergacha dastlabki? G'allarol. Samarqandga yo'q. Samarqandga o'zi qo'shiladi. Ozmozgina. Chunki ana yo'lda akalarim bor, bo'rlar. Bo'ldi. Akalar 17 mingdan ko'proq olsangiz kelishtirib beriladi. Dastlabkasini ham gaplashsa bo'layotgan joyi bor. Ayting nomer. 94 193 193 26 82 26 82. Ana va g'allani press so'rayotgan bo'lsa, telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Assalomu alaykum. Qaranglar. 1 2 3 4 5. Ana shuni hammasini ko'rsatamiz akalar, nomerni ham olamiz. Aka, hozir aka. Chigitli zako oppoqchana. Chigitli. Baraka topadi. Kelishtirib beramiz. Chigit ko'rinmayapti, hech qo'limga ishlamay. Chigitlar bor aka. Chigit mana shuncha ishlayapman, chigit tushmayapti-da. Ezilib ketganmi, nima qilgan? Ana unikida Xitoy paxtaniki. Xitoy paxtaniki. Xitoy paxtaniki. Bor. Kelishtirib beramiz. Nimaga kelishamiz? Buni 18 ga qilib beramiz. 1,800 qilib beraman. Shudir shunimi? Ha. Bir uvozdan ziyod yuk bor. Bir uvozdan ziyod yuk bor. 1 tonna 700 kilo yukim bor. Aka, endi qaraymaydi, bozorda bo'lgandan keyin sal kelishtirib ayting. Kelishtiramiz, 17 qilib beraman. 17. Adresingiz qayerda? Inglizda. Akalar, inglizli akalardiki. Ko'ring. Tirikchilik shundan. Ha, shundan. Ana bir bort bosib zatarinni qilsa-chi.
Kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz, ha? Qilib beramiz. Akalar unisini ham kelishtiramiz. Mana shu hozir bir mashina, mana ko'rinda menimcha. Ko'rinda mana shu 53, ha, 53 da bu. 53 akalar, 53 ta bortida, endi salkam to'la desak bilan, endi beyalar orqaga kamroq-u. 1 million 8 so'rashyapti, 1 million 700 bo'lsa dastlabki qilib beramiz, kelishamiz deyaptilar. Yana ham pulni kelajasizlar. Ayting nomer. 94lik 94 589 589 69 57. telefon qilasizlar. Aka, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Akagina, charchamadingizmi? Qanday bosilgan bu? Bosilgan mana. Yaxshi bosilgan. Iloji sarqan o'tsa bo'ladimi? Bu Ochib ketib qoladi, ochib ketib qoladi. Bo'ldi. Yana bir xilakalarni ko'raman, ochib qo'yadi-da. Xo'p. Aka, bu vazn o'zi ha bu. Nima bo'ldi? Nech pul? Qarang, konkret ko'p. Muhimi sotaylik. Olaylik odam mazza qilsin, siz ham 1 so'm foyda qiling, zato mazza qiling, siz ham u ham mazza qilsin. Dastlabkasi bu. Nech pul? 1 million 400 qilyapman. 1 million 400 mingga shu turishi, ha? Ha, mana shu turish. Shu turishini akalar bosilgan holatda, top-toza 1 million 400 ming so'm bo'lsa, dastlabki qilib beraman Jizzax shaharida o'ziga debdilar akam. G'allarolgacha. Jizzaxga, aka Jizzax bu tarafi G'allarol, u tarafi Zomin, Dashtobod. Yangi yilga ham gaplashaveramiz. Qo'shiladi. Qo'shiladi. Erga akalar gaz puli o'zmodini kelishib olasizlar. Ayting nomer. 33lik 33 265 265 03 03 bitta shumi sizdan? Qolganlar kimdan? Qolganlar adildan hammasi? Charchagan ekan, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'sh, aka nima bo'ldi? Nima bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Qarang, shuncha odamni eshitib kelyapman. Hozir aka, shuncha odamni eshitib kelyapman. Arzonsiz qo'yaman. Bo'ldi. Ayting, nech pul? Shahardan ichiga bo'lsa 100 dollardan bo'lsa olib beramiz. 1 million 200 ming so'm. 1 million 200. 1 million 200 ming. Akalar, konkurentni zo'rini topdim-ku men. Gaz 53. Gaz 53 o'n. 100 dollar bo'lsa aka, olib borib beramiz deyishadi. Shahardan ichiga dastlab. Jizzax shaharida ichiga dastlabki bor. Qarang. Qolgan joylar bo'lsa-chi, G'allarol so'rab qolsa, mabodo. Gazga yo'l kirasiga qo'shiladi. Gazga yo'l kirasiga ketgan vaqtga baribir hisob kitob olasiz. Bo'ldi akalar. Ana. Qarash, konkurent rosa ko'p akalar. Xohlaganlaring kelaverasiz. Har bozor sherda akalar. Ayting nomer. 91lik 91 564 564 39 39 99. 99. Yani telefon qilsa uni orqaga bermayman deysizmi? Aka, sizni hurmatingizga men qilib beramiz. Bo'ldi aka. Aytiring, nima Namozdan chiqsa qilib beramiz. Telefon qilish aka. Nima bo'ldi? Ana akam 1 million 400 ming qildi. 1300 dan qilib beramiz. Voh. Akalar, yarachi unday. Bo'ldi, qaranglar. Bo'ldi, akajon, 1 minut bo'ldi. Bitta gap aytaman akalar. Unisimi hamma akaniki tirichligi bor. Telefon qilinglar, barisi pulni kelishtiringlar. Iloji bular ham akalar tirikchilik bolam chaqamda yuribdi hamma. Vaqtal ta. Ha. Tushdi. 99 lik 243 70 22. 70-22. Shaksan akam, salomat bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Unisi kimdan edi? Ha, keling, nima yo'lasiz akam? Ya, lekin bitta yomonman o'yin qilyapman-da. U akamdan narx so'radim, hammasi bitta narx bo'lyapti. O'zi bitta odamga ko'rsatishim kerak-da. Nima bo'ladi bu? 1 million 200. Ana akalar 1 million 200 asta tushyapti narx. Bunlarda ham, ularda ham kelishaverasizlar. Hammani rizqi bor akalar. Bunga telefon qilib, bu akada bo'lmay qolsa, u akada bo'lib qoladi. Bu aka yoqda bo'lsa, bu aka bu yoqda bo'lib qoladi. Kelishasizlar pulni ham. Ana, ayting nomer. Ayting nomer. Qarang, bir gap. Anaqa bilaman, bozorda o'yini ko'p. Bu akam 1 million 400 aytdi, bu akam 1 million 300 aytdi, siz 1 million 200 aytdingiz. Bilaman, o'shanga qarab bosasizlar baribir aka. Siz ham yutqizgingiz kelmaydi, ular olayotgan odam yutqizgingiz kelmaydi. Zatarinday qilib, kelishtirib qilib berasiz hammasini. Bo'ladimi? Ayting nomer. 88lik 88 066 066 84 84 84 84. 284. Charchamang, salomat bo'linglar. Xo'p, mana paxtaligini ko'rsating, ha? Paxtaligini. Aka, paxtaligi qancha? 1 million 400 ming. Kelishamiz uni ham. Kelishayotgan yo'q. Qayerda adres? Sharlo. Sharlovdansiz. Yashang, qayerda dastlab kirib beramiz. Hamma joy Jizzax, G'allarol. G'allarol. Baxmalga bo'lsa gaplashaveramiz, ha? Bu tarafchi. Sirdaryogacha. Sirdaryo, Zaribdor, Sirdaryo, Dashtobodgacha ham bo'lsa akalar gaplashsa bo'layotgan joy bor. Paxtalik kimgadir bu yoqadi, kimgadir bu yoqadi. Ichi toza aka? Toza, usti mana shunday, hamma joy. Toza mana ust. Ayting nomer. 97 lik. 97 128 128 95 95. 95. Salomat bo'ling akam. Charchamang. Balon nima edi bu? Ana lubiyamidi? Bu ana moshpoya. Moshpoyamidi? Moshpoya. Egasi kim buni? Ana turibdi. Sizdanmi? Assalomu alaykum aka. Keling endi 1 minut akajonim. Qo'lingizni olib qo'yaylik. Charchamaysiz? Qayerda adres? Boburdan. Nechta bor bu yerda? Uyda ko'pmi uyda? Bitta shumi. Tirikchilik shundan. Qolgani shumi? O'zingiz dalangiz bor edi, olib qo'ydingizmi? Nima qildingiz? Yo'q, qarang, demoqchi bo'lganim aka, tirikchilik shundan bo'lsa,
Pastiyanniga bo'lsa qo'yib ketaylik nomeringizni. Qiziqqanlar akalar bo'lib qolsa. Ha, yo endi boshqalar ham misol uchun so'rab qolar, misol uchun hozir bir mashinani ikkita qo'shni bo'lib oldi deb qo'yaylik, misol uchun. Bahorgacha yetib qolar, misol. Men endi bilmayman, nima qancha anaqasi qo'yi bor, qancha moli bor, nimasi bor bilmayman. Demoqchi bo'lganim, pastiyanniga bo'layotgan bo'lsa, aka nomerini qoldirsa, zo'rda shunaqa qidirib yurganlar bo'lsa, akangga sira chiqaveradi. Yo'q, pastiyanniga yo'q. Qo'ni-qo'shnida chiqib qolar. Bo'l, akalar shuni o'ziga qiziqqanlar telefon qilib turinglar, qolgan vaqtda yana ko'rsatamiz. Nech pul narxi? 4 deb kammi? 4 million. Kam bu. Gaplashamiz. Bu 50 chi? Zil akalar, zilga bosilgani. Ayting nomer. 99 408 80 91. Telefon qilasizlar, mosh poya. Aka, rahmat. Salomat bo'ling. Rasulga o'zingizlar. Press kimdan press? Assalomu alaykum. Sizdanmi? Assalomu alaykum aka. Yaxshimisizlar? Charchaymisiz? Nima aka bu? Birinchi o'roq beda. Birinchi o'rin bida. O't aralash. Ha, bo'l. Voy, buni qanday asrab qoldingiz? Birinchi o'rin ko'proq chirib ketadi deydi odamlar. Chirimasdan olganmiz. O't ko'p ekanda shuning uchun-da. Ha, o't. Endi bu Narx qancha? Narx qancha? Narxi 28 ming. Voy. Aytilishi. Men somonni lalmini 27 ming aytib turibdi-da. Kelishtiramiz. Kamroq qolgan, kelishtirib beramiz. Nechta bor? 100 ta qoldi. 100 ta qoldi. Dastlabkasini qilib beramiz, xudo xolasa. Ayting nomer. Shahar ichiga emas, shahar deganga bo'lsa. Bo'ldi. Shahar atrofiga bo'ladi. Nomer ayting. 93 613 0612. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Rahmat. Xo'sh. Aka sizdanmi? Nimaniki bu? Qamishmi? Qamish bu. Qamish press. Necha razmeri? Razmeri 80lik, 90lik da bu. 80 plus minusi bilan akalar. 27 ming. Kelishamiz. Aha, dastlabki qayergacha? Dastlabki Jizzax. Jizzax bo'yicha dastlabki bor. Bu tarafi Dashtobod, Sirdaryoni. Yo'q, Sirdaryo emas. Yo, Dashtobod. Bo'ldi, yo. Yangi yerdan so'rab qo'ysachi, bir qadam akam. Yangi yerlarga yo'q. Ozroqni qo'shamiz, gaz puliga qo'shib bersa bo'ladimi? Gaz puliga ozroqni akalar qo'shib hisob kitobini olasizlar. Olib borib berishadi, muammosi yo'q. Nomer ayting. 94lik. 94 440 440 98 12. 98 12. Kelishtiramizmi o'zimiz? Конечно. Nech pul qildi? Bozor nech pul so'tayapsiz? Hozir 26. 26. Hayda, uzra. 25 dan bo'lsa ko'proq olsa gaplashsa bo'lar ekanda. Gaplashamiz. Bo'ladi. Telefon qilasizlar akalar, qiziqqanlar. Bularda nima bo'lyapti, amakajonlar? Assalomu alaykum. O'zingizni ko'rsatmayman. Assalomu alaykum. Qaysi sizdan? Bu sizdan? Nimaniki bu? Sholnikimi? Nech pul aka? 18 ming. 18 mingdan. Aytdi 17 mingdan aytdi lekin. Kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz, ha? Nechta bor? 200 ta bor. Hop shu, uyda bormi yana? Bor. Tirikchilik ekan. Kelishtirib qilib beramiz. Dastlabki qayergacha? Dastlabki Jizzax zonasi 18 ming, 17 ming. Yana ham kelishamiz. Jizzax bo'yicha dastlabkasi bor. Qolgan joylarga gaz puliga xizolasi kelishtirib olib borib beramiz. Ayting nomer. 93lik 93 302 302 86 90. 86 90. Barakasini bersin. Amaki, bu nima? Ana o'zimizda somonmi bu? Lalmimi? Lalminiki ekan akalar. Bu razmeri bir xil, 70-80 mi bu ham? 70 bor, 70 dan tepa. 70 dan tepa. Endi plus minusini aytib qo'yaylik baribir. 80, 90. Ha, 80 plus minusigacha, yig'i. 1-2. Narx qancha? Narxi 23 ming dastlabkachida. 23 mingga dastlabkachida. Voy, nechta bor? Yashang. 88 ta dehqonchilik orqasi yana bir 2 ming ta bor. 2 mingta bor. Ming. Qayerda adresingiz? Ravatda. Ravatda. Akalar, bosinglar. Ana yerda 27 ming aytgan akam ham ko'rdik. Bu narxlar anaqa telefon nomerini qo'ymadi. 27 ming aytib turibdi yerda. 23 mingdan yana ham kelishtirib beringlar. Bo'ladimi? Qarang. Bizdan ko'rdim deb kelsa, kelishtirib qilib berasiz. Bo'ladimi? Oladigan odamlarga xudo xolasa barakasini bersin. Ana sotilib qolsa duo qilasiz. Maylimi? Charchamang. Salomat bo'ling. Bo'ldi. Dehqonni o'zidan adres qayerda dedingiz? Ravatda. Aka, barakasini bersin. Salomat bo'ling. Shuni rasmga tushirib qo'ying. Ana sizga ketdi. Aka, rahmat. Xo'p, endi akalar ozroqgina anaqadan ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Xo'p, nima desam bo'ladi? Hormanglar. Aka, barakasini bersin. Qaranglar. Arpa, assalomu alaykum. Nech pul akam? Ha? 4,5 ming. Tozasimi bu? Bunisi nech pul? Bu ham 4,5. Xo'p, bunisi-chi? Bug'doy 3700. Kepaychi? hazm bo'lishim. Ha, bug'doy drabilkami? 3900 so'm. Makkaychi? 4000 so'm. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Xo'p, baribir bitta joyda bir xil narx bo'ladi. Bitta joyda bir xil narx bo'ladi. Optim bilan gaplashaylik. Aka, sizdanmi? Assalomu alaykum. Nech pul? 5800 so'm. Bular nima? Drabilkadan chiqqanlarmi bular? Drabilkadan.
keling, men sizga bir minutga vaqtingizni olay. Sizga plyus narsa bo'ladi baribir. Bosin. Telefon nomingiz bilan qoldiramiz. Ha. Ko'pmi tirikchilik shundan polni? Ha. Mana, qayerda adres? Zariblar. Zaribdorda. Nima narxlarni aytib bering. Qara, shunday aytingki, aka talashmaysizdan olsin. Buda yormalar 3900 dan. Buda yormalar 3900 so'mdan. Makkayichi Makka 4200. Sifatiga javob. 4200 so'm, sifatiga javob. Xo'p, buda nech pul? Bu sichkasimi bu? Sichka 3300. Anonda qancha elanganicha? 3700 so'm. 3700 so'm. Kelishtiramiz yana ham. Ko'proq olayotganlar-da bizlar. Bizlar bari ko'proq olayotganlar. Arpa nech pul? 4,5. Hozir so'raymiz-da, 4,5. Ko'proq olsa nech pul qilib beramiz? Nech pul qilib beramiz, rais? Amak ko'proq olsa nech pul qilib beramiz? Yo'q, narxlar hozircha shunday bo'lish. Bo'lishi shunday. Dastlabkasini kelishamizmi? Dastlabki Ko'proq olganga-da, endi baribir. Videoga tushsa yonboshlovchi, ha, ortayo'rek deb. to'xtay, shashmaydi. Nomer ayting. Bu yormani 826. 8778. Boshla ayting. 93. 93lik 826. 826 8778. 87 78 akalar kerak bo'lsa aloqaga chiqarsizlar. Amaki, barakasi bo'lsin, salomat bo'ling. Voy, tuz nech pul tuz? 2000? Tuz 2000 akalar, klassika 2000 tuz. Xo'p, mana bu yerda yana bor. Assalomu alaykum. Akaginam. Assalom. Yaxshimi? Yo'q, bizni YouTube'da charchamadingizmi? Tinchmisiz? Makka nech pul? Makka 4000 bo'ladi. 4000. Qarang. 39. Qopga 39. Kelishtirib ayting. Oxiri Oladigan qilib bormayman. Yo'q, bu yerda emas, yana bor. U sizniki tirikchilik shundan bilaman. Kelishtirib qilib beramiz, dastlabkasini kelishamizmi? yo'q, dastlabki Makka yo'q. Ya endi deyman, qolmadimi? Dastlabki bor, qimmat Makkalar yo'q aka. Ha. Endi bari Makkaga so'rash ekanlar ko'pda. Xo'p, arpa qancha? 4,5 qopga. Qopga 4,5. Nargiz 4400. Birimiz 4400, 4300 qopga. Voy, ana ular akalar 4400 dan beryapti. Zaki har xilda. Sorti. Tushunarli. Drablikadan chiqqanlar qancha? 4000. 4000 dan. Bu qancha shulxamida? 5700 kunjara. Kunjara 5000, 5700. 85000 kepak. Kepak 85000 so'm. Qayerda savdo qilyapsiz? G'allarolda, Forijda. G'allarolda, Forijda, Paxtakor. Qarash, qayerda mol bozor bo'lsa, o'sha yerdasiz. Akalar, nima deysizlar? Aka nomerini olib qo'ying. G'allaroldan ko'rayotganlar bor bari bizni. Forijdan ko'rayotganlar bor, Baxmaldan ko'rayotganlar bor. Qayerda bo'lsa akam xizmatlarini qilaveradi, xolos. Ayting nomer. Tonna dastlabki bor. Tonnaga dastlabki bor. Nomer ayting. 91 569 4116. Barakasini bersin. Salomat bo'ling, charchaymanglar. Akalar, bo'ldi. Bugungi sizlarga ataganlarim shu bo'ladi. Salomat bo'linglar.